1 million 300 ming so'm. Bu bir fuqaroning Jizzax shahridagi maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan biriga farroshlik vazifasiga ishga kirishi uchun olingan pora miqdori. Ushbu pulni talab qilgan muassasa mansabdorlari Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda protsessual tartibda ushlandi. Mansab vakolatini pulga almashgan shaxslar endilikda qonun oldida qilmishlarini tushuntirishlariga to'g'ri keladi. Davlat va jamiyat rivoji yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar va harakatlarga to'g'anoq bo'luvchi illat bu korrupsiyadir. Shu boisdan ham butunjahon hamjamiyati mazkur illatga qarshi kurashmoqda. Mamlakatimizda ham korrupsiyaga qarshi keskin va murosasiz kurash olib borilyapti. Ammo yurtdoshlarimiz orasida o'z mansab vakolatlarini suiiste'mol qilish holatlari hamon uchrab turibdi. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda shunday korrupsion holat fosh etildi. Mazkur tadbir Jizzax shahrining Kimyogar mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaroning ichki ishlar organlariga murojaati asosida tashkil etildi. Ma'lum qilinishicha, Jizzax shahridagi davlat maktabgacha ta'lim muassasalaridan birining uslubchisi va mudirasi o'zaro til biriktirib, ariza muallifini ushbu bog'chaga farroshlik bo'sh ish o'rniga, keyinchalik yordamchi tarbiyachi lavozimiga o'tkazib qo'yishni va'da qilishgan. Evaziga 100 AQSh dollari talab qilishgan. Ichki ishlar organlari xodimlari mudira va uslubchini talab qilingan pul hisobidan 1 million 300 ming so'mni olgan vaqtda protsessual tartibda qo'lga olishgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv olib borilmoqda.